Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli kanalim obunachilari, barchangizga xayrli kech. Sizlar bilan Zoirjon, video blogger. Xo'p. Yulduz Usmonova intervyu berdi. Intervyu masalan jonli efir qilib, o'zicha o'sha oilasi davrasida ikki og'iz xalqqa murojaat qildi. Yana o'sha konsertlari davom etar ekan. Xo'sh. To'g'risi 10 minutlik videoni dakansa oxirigacha ko'rdim, chunki men uzr so'rab qolamikan degan maqsadda edim. Biroq uzr so'ramadi. O'sha qilgan oxirgi ishi uchun xalqdan uzr so'raymikan? Xalqdan mayli, endi xalq u boshqa masala. Men o'sha muxlislardan xatiyabi uzr so'raydim ekan desam, uzr so'ramadi, qiziq yeri. Nima demoqchiman endi? Yana odamlar konsertiga kiryapsibdi. Demoqchimanki, degi odamlar o'zimiz ham bir o'zimiz ham qadrlashimiz kerak-da o'zimiz. O'zimiz ham qadrlamaymiz. Shuncha urussa ham yana muxlislari kirib o'lib tolib unga voy opachi opa bir narsalar deyotgandan keyin nima qiladi u yana? Ertaga bundan battar qiliq qiladi. Ertaga bitta yarimtasi keta-keta deb zaldan chiqarib yuboradi. O'shanda ham menimcha kiraversa kerak. Dunyoda shunaqa yulduzlar bo'lgan, Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonovani ham o'zi yulduz qilgan, bitta u Marg'ilonda bir chekkasida yurgan ayolni Yulduz Usmonova qilib ko'targan shu xalq bo'ladi endi. Shu xalq ko'tarmaganda san'ati bir tiyin edi o'zi. Bundan 100 barobar kuchli artistlar bo'lganda, masalan, o'shalar ham o'lib ketdi. Lekin shular ham hali muxlislariga shunchalik behurmatsizlik qilmagan. Например, misol uchun Michael Jackson degan o'lib ketdi, amerikalik artist. Butun dunyoda muxlislari bo'lgan. Butun dunyoda karol bo'lgan haqiqat o'zini yo'nalishi bo'yicha. Shuni ham, masalan, shuni ham videolarini ko'rsangiz, bu shov-shuv nima bu? Pardani ko'tarib qo'ydi ish. Kerak bo'lsa yugurib yoniga yugurib chiqqanlari bo'lgan, o'shalarga ham yaxshi muomala qilgan. Mumkin PR bo'lgan bo'lishi mumkin o'sha paytda, chunki PR ham dodo xo'jasini qilgan bu odamlar. Lekin shunda ham xalqni kamsitmagan. Muxlislarni kamsitmagan, to'g'ris, xalq deyu mayli. Chunki ularga muxlislik qilayotgan odamlar o'zini ham haqqini, hurmatini bilgan odamlar bo'lgan. Bugungi daqiqa bir tiyin kelmay jimota tegotir, vali o'qituvchiga o'xshab bolalarni urushganda urushib bersa ham ertasiga yugurib hakkalab kiravermagan konsertga. Shuning uchun o'zbek xalqi bugungi kunda qiynalayotganimizni asosiy sababi o'zimiz bir o'zimizni tuta bilmaganimiz deb bilaman. Masalan, mana oddiy uzoqto'yam jiddiy narxini ko'tarib qo'ysa ham olaveramiz. Yana ko'tarib qo'ysa yana olaveramiz. Yana ko'tarsa bo'lib yana olaveramizda. Shunga o'xshash demoqchi bo'lganim. Ozgina adiga shu narsasiz ham umrim o'tar, kunim o'tar deyishni bilmaymiz. Xudo Yulduz Usmonovani konserti ham shuncha urushib, shunchaligi xalqni bir tiyin qilgan, xalqni yana xalqni deyman, muxlislarini bir tiyin qilgani bilan ham yana kirib o'tiribdi. Ertaga men Yulduz Usmonovni biror bitta yarimtasi ketiga tepib zaldan chiqarib yuborsa ham bor, hayron qolmayman уже. Bitta endi Yulduz Usmonovada ham ayib 100% deb bo'lmaydi, chunki o'zini hurmatini bilmagan odamlarga o'zi shunaqa muomala qilinadi. To'g'risi. Shu endi oxirgi so'zim shuda endi, misol demoqchi bo'lgan gapim o'zini hurmatini bilmagan odamga hamma yerda shunaqa muomala qilinadi. Bir tiyinga qimmat odamdek muomala qilinadi. Ertaga ketiga tepib o'sha bitta yarimta muxlisini achchig'iga tiyib qo'ygan. O'sha zaldan chiqarib yuborsa ham o'sha muxlis ham qaytib kiraveradi, Yulduz opa, Yulduz opa deb qiziq yeri. Mayli, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, biz ham dam olamiz. Hammaga xayrli kech. Yana bir bor assalomu alaykum. Like bosib, podpiska qilib qo'yinglar, iltimos, kanal rivoji uchun. Hammaga rahmat.